Aslida pandemiya taqdiriga mamlakatning juda katta ulkan resurslari safarbar qilingan katta kuch vositalar ishga solingan joylarda dezinfeksiya choralari ham keng ko'lamda amalga oshirib borilmoqda. Niqobsiz tashqariga chiqqanlarni esa ko'chada jarima kutayotgani aniq. Hozirda COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurashdagi eng samarador usul tartib-intizom ekanligi qayta-qayta takrorlanmoqda. Bunda esa avvalo fuqarolarning joriy etilgan tartib-qoidalarini bilishi muhim o'rin tutadi. Mudofaa vazirligi tomonidan maxsus texnikalarga ovoz eshittirish stansiyalari o'rnatilib, butun mamlakatimiz bo'ylab tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borish yo'lga qo'yildi. Bunday tadbirlar davomida yurtdoshlarimizga koronavirus kasalligidan saqlanish bo'yicha kerakli ko'rsatma va tavsiyalar berilmoqda. Ko'chada harakatlanganda niqobsiz yurmang. Joylarda 3 nafardan ortiq kishi to'planmasin va 2 metrdan kam bo'lmagan oraliq masofa saqlansin. Poytaxtimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyat markazlari, katta shaharlardagi jamoat joylarida olib borilayotgan taktik o'quvlar har kuni o'tkazilmoqda. Maxsus texnikalar, kerakli uskunalar bilan jihozlangan bo'linmalar aholiga hujum joylarini dezinfeksiya qilmoqda. Yirik savdo markazlari, dehqon bozorlari, serqatnov ko'chalar, yerosti o'tish joylari hamda chiqindixonalarda olib borilgan sanitar gigiyenik chora-tadbirlardan xalqimiz ham mamnun. Albatta, bunaqa ishlar virus tarqalishini oldini oladi. Yurtboshimizga rahmat, harbiylarimizga rahmat, e'tiboringizga rahmat. Bu dezinfeksiya ishlarini monitorni olib boryapmiz va ularni samaradorligini ta'minlab beryapmiz. Bir vaqtning o'zida hamma hududlar qamrab olinadi va o'sha joyda dezinfeksiya ishlari olib borilyapti. Barcha harbiy okruglarda o'tkazilayotgan maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari davom etmoqda. Xayriya tadbiri tashkilotchilari dastlab Navoiy azot korxonasi tasarrufidagi profilaktoriyaga tashrif buyurib, harbiy xizmatchilar bilan suhbatda bo'ldilar. Shundan so'ng oziq-ovqatlar, tibbiyot niqoblari, antiseptik va turli gigiyenik vositalar yuklangan maxsus avtomashinalar Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy shaharchaga kirib bordi. Bizga niqoblar, badiiy kitoblar, antiseptik vositalar berib ketishdi va shu bilan birga harbiy shaharchamizni xavfsizligini ta'minlash maqsadida dezinfeksiya ishlari olib borildi. Shaharcha hududida Carmona Golden Eggs mas'uliyatlangan jamiyati bilan hamkorlikda arzonlashtirilgan oziq-ovqatlar yarmarkasi tashkil etilib, tovuq go'shti va tuxum mahsulotlari hamyonbop narxlarda sotildi. Carmona tumanidagi Carmona Golden Eggs mas'uliyatlangan cheklangan jamiyatining tuxum hamda tovuq go'shti mahsulotlarini arzonlashtirilgan narxda kelib, harbiylarimizni oilalarga mana tarqatdik. Bundan keyin ham harbiy prokuratura hamkorligida ushbu ishlarni davom ettiramiz. Bundan tashqari, harbiy shaharcha hududi hamda ko'p qavatli uylarning kirish yo'laklari dezinfeksiya qilindi. Harbiy prokuratura bilan birgalikda Navoiy viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi harbiy xizmatchilarining yashash uylarida dezinfeksiya ishlarini olib bormoqda. Bu ishlardan asosiy maqsad karantinda qatnashayotgan harbiy xizmatchilarimizning oila a'zolarining sog'lik darajasini saqlab qolishdan iborat. Qayd etish kerakki, vujudga kelgan epidemik vaziyatni talofatsiz o'tkazish barchamizdan birdamlikni, belgilangan tartib-qoidalarga qat'iy amal qilishni taqozo etadi. Olib borilayotgan bu kabi saxovat tadbirlari esa karantin davrida xizmat olib borayotgan harbiylar va oila a'zolari davlatimizning doimiy e'tibori va hamkorlikda ekanligining nishonasidir. Voqea markazi ko'chalari bugun har qachongidanda sokin. Aholi va transport harakati to'xtagan. Tibbiyot muassasalari, dorixonalar, oziq-ovqat savdo markazlari esa doimgidek keng ko'lam bilan faoliyat olib boryapti. Surxondaryo viloyatidagi shahar va tuman hokimliklari, mutasaddi tashkilotlar, favqulodda vaziyatlar boshqarma va bo'limlari dezinfeksiya ishlarini tizimli ravishda olib borishda. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazlariga yaqindan amaliy yordam berishmoqda. Xususan, jamoat joylarini dezinfeksiyalashda favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga qarashli zamonaviy texnikalardan foydalanilmoqda. Viloyatdagi bozorlar 74 marotaba, oliy ta'lim muassasalari 69 marta, mehmonxonalar 58 marotaba, jami 41 ta davolash profilaktika muassasalari 104 marta, umumiy ovqatlanish muassasalari 556 marta. Barcha 926 ta umum ta'lim maktablari, 382 ta davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, shuningdek Termiz xalqaro aeroportida dezinfeksiya ishlari olib borildi. Tadbirlar tashkil etishda barcha
kuch vositalarini jalb qilganmiz. Dezinfeksiya ishlarini olib borish bilan birgalikda targ'ibot ishlarini ham amalga oshirib bormoqdamiz. Ayni jarayondagi ishlar Termiz shahri, Sherobod, Denov va Sariosiyo tumanlarida ham keng qamrov bilan amalga oshirilmoqda. Sherobod tumanidagi barcha 18 ta mahallalar hududi, avtovokzal, ulgurji savdo markazlari, supermarketlar, dehqon bozori, M39 xalqaro magistral yo'li orqali hududga kiruvchi yuk avtomashinalari belgilangan tartibda muntazam tarzda dezinfeksiya qilinmoqda. Karantin e'lon qilingan kundan boshlab zarurat tug'ilmasa ko'chaga chiqmaslik. Agarda zarurat tug'ilsagina oziq-ovqat mahsulotlari yoki dorixonalarga borish lozim bo'lsa, himoya vositalari va niqoblarda bo'lish hamda turli ommaviy tadbirlarni uyushtirmaslik talab etiladi.